bismillahi rohmani rohiym qur'on va namozni tushunishning eng oson yo'li uch daqiqalik darslarimiz davom etadi uchinchi bi darsimizni boshlaymiz biz bu darsda arab og'zaki tilidagi o'n ikkita dialogni o'rganamiz so'zlarni tpi bilan birgalikda aytamiz ya'ni eshitish ko'rish fikrlash so'zlash ko'rsatish sevish va birgalikda bajarish oldingi darslarda oltita so'zni o'rgangan edik edika qani ularni birgalikda takrorlangchi huahum Hü huvahum Hü anta antum anta antum ana nahnu ana, ana nahnu endi ma'nosini ham eslab olamiz hua u hum ular anta sen, sen ana men antum sizlar nahnu biz barakalloh og'zaki arab tiliga o'tishdan oldin yana ikkita yangi so'zni o'rganib olaylik man bu kim so'roq so'z ikkinchi so'zimiz muslim uning ko'plik shakli muslimun siz kimsiz deb so'rasam nima deysiz men musulmonman deysiz endi shuni arab tilida aytamiz man anta ana muslim man antum nahnu muslimun juda yaxshi man hua hua muslim man hum hum muslimun juda yaxshi mashaalloh man anta ana muslim man antum nahnu muslimun yaxshi man huwa hu muslim man hum hum muslimun juda yaxshi mashaalloh sms yozganda ingliz tilida ko'p so'zlarni qisqartirib yozamiz to'g'rimi masalan va bog'lovchisini yu ya'ni sen so'zini forni to'rt deymiz ko'plikni ifodalovchi arni alifbodagi r, r harfi bilan yozamiz subhanalloh arab tili bundan ham oson ekan vau harfi va, va degani fa harfi unda degani a harfi savolni bildiradi masalan vahua deb yozmoqchi bo'lsangiz orada fosila tashlab o'tirmaysiz vahua degani va hua ya'ni va u degani vahum ya'ni va ular degani bo'laveradi arab tilidagi aksariyat kitoblarda fatha kasra zamma kabi harakatlar qo'yilmaydi chunki harflarning o'zi yetarli bo'ladi joyni ham kam egallaydi qisqagina o'qishga ham yozishgaham oson mashalloh vahua degani va u vahum va ular va anta va sen va ana va men va antum va sizlar va nahnu va biz endi o'zingiz tarjima qilib ko'ringchi va hua va u va hum va ular va anta va sen va ana va men va antum va sizlar va nahnu va biz juda yaxshi zo'r endi men sizdan man anta va man hua deb so'rasam nima deysiz ana muslim va hua muslim barakallah man antum va man hum nahu muslimun va hum muslimun mashaalloh bugungi darsimiz mana shundan iborat edi vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu